إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qadrli ko'rarman qarindoshlar, bugungi darsimizda ibodat va odat haqida to'xtalamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nasu ubudu robbakumul-ladzi khalaqakum wal-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, oxiratning azobidan saqlanishinglar uchun sizlarni va sizlardan ilgirgilarni yaratgan Robbinglarga ibodat qilinglar. Ibodat lug'at ma'nosida Alloh taologa bo'ysunish ve itaat qilish deganlik bo'ladi. İstilahida, İslam islohida Alloh taolo rozi bo'ladigan va yoqtiradigan ishlarning hammasi ibodat doirasiga kiradi. Ulamolar "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men inson va jinni bana ibodat qilish uchun yaratdim degan oyatni men ko'rsatgan bo'yicha, men buyurgan bo'yicha hayot kechirish uchun bana itoat qilib men ko'rsatgan bo'yicha hayot kechirish uchun yaratdim deganlik bo'ldi deb tafsir qildi. Demak, ibodat bir hayot nizomi. Alloh taologa bo'ysunib, Alloh ko'rsatgan bo'yicha ish ko'rish ibodat qilganlik bo'ldi. Endi odat ugunib qolgan harakat, kunib qolgan qiliq deganlik bo'ldi. Buni insonlar har qanday bir ishni ko'p qilish orqali odatga aylanib qoldi. Agar ibodatni jonsiz, ixlossiz, beparvolik bilan qilsak, bu odatdan hech qanday farqlanmaydi. Masalan, bir odatni qilganga savob bo'lmaydi, ibodat qilganga savob bo'ladi. U odatga o'xshashlar bo'lib qoldi, o chaqda hech qanday savobi, mevasi bo'lmaydi. Shunga nurg'un kishilarningki qilgan ibodatlarining mevasi ko'rilmaydi. Mevasi ko'rilishi kerak ibodatlarning hammasining birdan bir sabablari bor. Masalan, namoz gunohdan tutadi deydi oyatda. Roza taqvolikni oshiradi, zakot insonlarga saxiylikni o'rgatadi, haj axloqni o'rgatadi, Qur'on o'qish dilni texmo yumshatib Alloh taolo bo'lganini kuchaytiradi. Demak, mush ibodatlarning hammasining insonning axloqiga va muomalasiga ta'sir bor. Agar faqat ta'sir ko'rsatmagan bo'lsa, ibodatni qilib, shuncha ibodatlarni qilib, uning hech qanday ta'sirini, hech qanday mevasini ko'rmagan bo'lsa, bu inson hamda doktorning dorisini yeb, saqaymagan kasalga o'xshashlar gap endi. Shunga oyatda qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim xashi'un deydi. Mu'minlar haqiqatan murodiga yetdi, ular namozlarini Allohdan ayminib turgan holda qildi deydi. Bu bir o'rnak, bir misol. Boshqa ibodatlarni shu Alloh meni ko'rib turdi degan e'tiqod bilan qilish endi. Bütün harakatlarda yashash, hayot tirikchilik uchun ishlash, ilm o'rganish, o'qish, bolalarni beqish, tarbiyalash, bütün ishlarda Alloh meni ko'rib turdi, kontrol qilib turdi degan e'tiqod bilan qilish, ashning o'zi ibodat ham. Ashning o'zi ham ixlos, ham taqvolik, ham ibodat hammasi. Endi ibodatni ibodatga aylantiradigan bir narsa bor, u niyat. Masalan, odatdagi yemek, içmek, uxlash, tantarbiya qilish, sayohat qilish deyli, bütün yani insonning o'zininki manfaati bo'lgan nurg'un odatlar bor, nurg'un odat. Masalan, shu Alloh taolaning roziligini ko'zlab, shu ishda Alloh taolaning bir savobini olay degan niyat bilan qilsa, bu ibodatga aylanadi. Uning aksicha namoz o'qish, ro'za tutish, haj qilish, Qur'on o'qish deganga o'xshash ayni ibodatlarni Alloh taolaning roziligidan boshqa bir g'araz bilan, yo pul tepish uchun, yo yuz tepish uchun, qanday bir g'araz bo'lsa, Allohning roziligini boshqa bir g'araz bilan qilsa, uning odatdan hech qanday farqi qolmaydi. Onunki hech qanday, ya'ni mevasini ko'rolmaydi va qabul qilinmaydi, ibodat qatoriga ilinmaydi. İslam dunyosidagi cho'ng krizis mushu. Bolalarni tarbiyalaganda qoyil qilib islom axloqiga, islom aqidasiga qoyil qilib, ondan uyatmasdan ularni faqat zo'rlab,
quluqini tatib namoz o'qiysan, ro'za tutsan, buni o'rgatgandan keyin bu balla qoyil bo'lmagan holda ota-onasining xotirasi uchun yoki ota-onasini qo'rqab qiladi. Masalan, Saudiya Arabistonida desak, namoz vaqtida mechitlar, nima, do'konlar hamma yer taqiladi. Taqalgan bu odam talada yolg'iz qoldi. Anda kirib namoz o'qish kerak. Ramazonda masalan ro'za tutmasa, oshxonalarni kunduz ochmaydi, och qoladi. Endi musulmon oilasida bo'lsa, bolalar ro'za tutmasa, ota-onasi kunduz tamoq etib bermaydi masalan. Shunga o'xshash bu ishda zo'rlanib qilgan ishlar, zo'rlanib qildi. Bular ota-onam qildi ekan, men qilman deb qoyil bo'lmasam qildi. Bu odatdan hech qanday farqi yo'q. Şu ballarga qoyil qilib, masalan, nima uchun ibodat qilamiz Allohga? Chunki Alloh taolo bizga shunda tansaqlik berdi, bizni mush qimmatli a'zolarimizni berdi, bizni shunda rizqlantirdi degan nurg'un Allohning ne'matlarini sanab, shularni qoyil qilib ballarni mushunda bo'lgandan keyin biz ham mushunda bizga yaxshilik qilgan zotga ibodat qilmagan dedi. Faqat shu ibodatni so'di bizni ibodat qilsak, Alloh bizni rozi bo'ldi, shuni rozi qilishimiz kerak deganga o'xshash qoyil qilish kerak. Agar shunda bo'lmaganda yoshlar bu ibodatni odat o'rnida qilib qo'ydi, o'ziga foydasi yo'q, jamiyatiga foydasi yo'q, hech qanday nimasiga foydasi yo'q. Shu nurg'un odam namoz o'qiydi, nurg'un odam mechitdan chiqib yolg'on aytadi. Mechitdan chiqib yolg'on qasam qildi, kishilarni aldaydi, kishilarga aziyat berdi. Chunki ular namozni barpo qilmay ado qiladi. Allah Teala bizni namozni barpo qilib, iqomat salada buyurdi. Iqomat salada namozni barpo qilish. Bu barpo qilib mechitligini emas, butun hayotimizni barpo qilish. Namozdagi intizomchanlik, Alloh taologa bo'lgan itoatchanlikni butun hayotingni mushunda itoatchanlik qilib o'tkazgin deydi. Ammo biz namozni ado qilib qo'yamiz, mechitda bir haftadan ado qilib qo'yamiz. Undan keyin hayotimizga uni tatbiq qilmagandan keyin, hayotimizda ta'sirini ko'rsatmagandan keyin, shunga biz bu namozni ado qilganlik bo'lamiz. Namozni iqomat sola, yani barpo qilgan bo'lmaymizda, namozni haqiqiy barpo qilsak, bütün ibodatlarni, ro'za bo'lsin, zakot bo'lsin, haj bo'lsin, hamma ibodatlarni haqiqiy ma'noda barpo qilgan bo'lsak, bizning hayotimiz boshqacha bo'ldi. Hayotimizda haqiqatan ta'sir ko'rsatdi. Ammo odatga o'xshashlik qilib qo'ygan ibodatlar o'zimiz tushunmay yoki xo'sh yoqmay yoki buningki mevasiga ancha bak ko'ngil bilmay, bunday qilib ketgan, ota-onam qilib ketgan yoki bu jamiyatda hammadan qilib ketgan, qo'shnilarim qilib ketgan, insonlar qilib ketgan, men qilmasam ayib bo'ldi degan asosda bunday qilsa, odatdan hech qanday farqi yo'q buning, hech qanday savobimi yo'q, hechimiz yo'q endi. Endi ibodatni tushuntirishga to'g'ri keldi, ibodat ikki turli bo'ldi. Biri ibodat şairiyya deydi. Birisi ibadet taamuliyya deydi. Şairiyya dediğimiz simvollik ibadetler. Simvollik ibadet. Mesela namaz okuş, ro'za tutish, azan o'qish, istig'for o'qish, Qur'on o'qish, haj qilish deganga o'xshash bunday zohiridagi bo'layotgan ibadetler. Yani ko'rinadigan ibadetler. Taamuliyya dediğimiz muamelevi ibadet. Bu durust bo'lish, haqqoniy bo'lish, adolatli bo'lish, axloqli bo'lish. Mav ibadet. İbadetlerinin %90%'i muamelevi ibadet. Bu yılki simvollik ibadetler sanıgılı buldu. Sanıgılı buldu onun birkaç tane sanıgılı buldu. Ama muamelevi ibadetin sanıgılı olmaydı mesela. Muamelevi ibadetin sanıgılı olmaydı. Natice bütün aşağı hayatımızda, oturuş kopumuşumuzda, mektep verişimizde, bazar verişimizde, soğudu kılışımızda, ballarımızı muamele kılışımızda, ata-anamızı muamele kılışımızda, bütün hem işlerde muşi ibadet var. Aşını üzerindeki körüstülgen nizamı, kaidesi boyunca aynı kılsak, bütün hayatımızı ibadet kılgan bulunuz. Şuna Muhammed Ratib ibn Abdisi deydi, bazı adamlar bir günde Allah Teala'ya 5 katım örleydi, 5 vakit namaz bilen deydi. Ama bazı adamlar 24 saat örlep durup deydi. Çünkü 5 katım namaz okuyan, 5 katım namaz okuyan çağda Allah Teala'ya yüzünüdü, başka çağda yüzünün bilgününü kıldı. Allah Teala'nın nizamı hılap işlerini kıldı, haram işlerini kıldı, yalgan sözdeydi mesela. Ama bazı insanlar o 5 katım Allah Teala'ya yüzünüştün başka 24 saat yüzünüp durdu degine 24 saat hayatı da yaman işini kılmaydı, yalgan söz kılmaydı, kişilerini aldımaydı, durust boğan işini kıldı. Bütün hem işte durust kademini durust aldı, gap sözünü durust kıldı, işini durust kıldı. Hemen dersini durust kıldı. Şuna bunlar 24 saat Allah Teala'ya ulanın emeli örlep durdu. 24 saat Allah Teala'ya yüzünüp tuğan buldu deydi. Ama bunda da de şuna ibadetlerimiz cansız, ülük nesige ayrılıp kalgan vakta bu adetten hiç kanda farkı bulmay kalıdı.
nurgun kişilerinki, İslam dünyasının nurgun kişilerinki müşkülüsü muşamdı. Biz Allah bize yardım kılmaydı devatımız. Ama biz Allah'ını razı kılmasak, Allah bizni qanday razı kıldı? Razı kılgıçılak. Allah razı olgıçılak. Yaşaylı, razı olgıçılak, ibadet kılaylı. Allah elbette bizge yardım kıldı. Adım ihlas meselesinde ulamalardan birisi mundaq deydi. Bir adam imamның aqısında turib, birinci septe turib 40 yıl namaz okuptu da. 40 yıl namaz okugandan keyin bu adam degan hamda haqiqatan katta adam da bu. Bir kuni namaz bandat vaqti uxlab qolibdi. Qattiq yerib ketgan, uxlab qolib, o'g'ansa kun chiqib ketibdi. Kun chiqib ketgandan keyin o'g'in turibla, xaqnim deb qolgan-to, chataq bo'ldi debdi-da. Ya'ni buningdan 40 yillik qilgan ibodatni haq uchun qilganlik chiqib turdi ayada. Agar Allah deb qolgan, Allah kechirsin, astag'firullah deyish esidimi yo'q, haqnim deb qolgan-to, chunki bu odam hamish imomning orqasiga turib qolgan, bugun chiqmoqda nima deb qolgan-to deb haq. Shunga bu bir kichik bir o'rnak. Shunga amal ibodatlarda qilgan ishlarda, qilgan sahobatlarda, xayr sahobatda, zakotda, sadaqada biz bu shu haq yaxshi ko'rsin yoki haqning nimasini qilib qolmayman. Haqnim deb qolib, bir odamga deb qolmasin deb qilgan ishlarimizning hammasi bakamdi. Allah razı olsun. Allah razı olsun benden. Allah berketini versin. Allah için kılgınımız üzümü hesap, kağını hiç karşısındaki faydası yok. Kılçı faydası yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabalara ben bir kavimlerini bilmem. Bu dünyada şunda cık ibadetler bilen şunda barıdı. Ama kıyamet günü bulanın emellerinin hemmesi yaşıyor. Sorulup gidip hiçbir kalmadı yani. O qanday qavm ya Rasulullah degan. O sizlarningki ishchinglarni bor, sizlarningki uzamlarningki turinglardan yani sizlarga o'xshash musulmon qarindosh. Biroq ular sizlar bilan birga bo'lgan vaqtida birga namoz o'qiydi, ibodatlarni qildi. Sizlardan ayrilgan vaqtida harom ish qildi dedi. Sahih hadis. Endi bu yerda harom ish qildi desa kishilarningki aqliga harom ish, zina qildi, aroq ichdi, jazoni xo'rlik qildi, o'g'irlik qildi deganlar kelib tushunamanda. Bu haram ish qildi. Haramninki bu her türü var. Çoğu var, kiçigi var. Hem de haramninki en xatarligi var ve haramning üzvülerle tuguştuğunu var. Başkalarına ziyan yetkizdiğini var mesela hem de. Mesela bir adam harak keşken zina qıptı. Aslında yaman işini qıptı mesela. Ya tamaki qıptı mesela. Şunda qıptı şunda var. O Allah bilen üzünün arasındaki iş. Ama günahı razı oluşu olmaydı. Razı olmaydı. Nasihat kılış gerek. Ama bir adam yolg'on aytadi ekan, degan vaqtida kishilarga masalan va'da qilib qolib, degan vaqtida kelmaydi ekan. Bu yolg'onning ma va'dasiga vafo qilmaslikning gunohi har qachon zina qilgandan keyin cho'ngroq bo'ldi. Nimishqa bir tarafdan bu o'zidan eshib boshqalarga ziyon yetkazgan bo'ldi. Bir odamga yolg'on aytgandan keyin u odamni cho'qim ziyonga uchratamiz-da hamda. Hech bo'lmasa o'sha odamning ishonchini suiiste'mol qilgan bo'lamiz biz yolg'on aytish orqali. Aldash orqali uning binasini ev olamiz hamda ish qilib. Aldagan odam binasini ev oldi hamda u. Yoki ishonchini suiiste'mol qildi. Chiqib, boshqalarga ziyon yetkazdi. Ammo bir odam masalan haroq kechgan, qamavozgan deymiz, zinoxo'rgan deymiz, tamom u o'zi bilan Alloh taolo kechirsa, tövbesizmi, istig'forsizmi kechirsa kechiryotdi. Tövbe qilgan bandasini albatta kechiryotdi. Ammo kishilarga yolg'on aytib, va'dasiga vafo qilmay, kishilarga ziyon qilganni ashadamni kechirmasa Alloh taolo kechirmaydi. Bu Alloh taoloning adolati mana. Allah Teala'nın adaleti. Mesela bir tane yalgan söz bilen bir aileni parçalayatqılı oldu. Bir yalgan söz bilen halkның arasında kan töküşüge ayıp bardıgan uruşlarını kozguvatqılı oldu. Yalgan söz bilen. Şuna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mu'min zina qılamdı degende, her zina qıldı degen. Oğurluk degen, yok yalgan etmedi degen. Şuna bizning cemiyetimizde kişilerin yüzüge set gününtükan iş adeta şahsınınki, üzününki kıyafeti, üzünün yürüyüşü, üzünün günahı ma iş pek set gününe bititkan ama cemiyetke, halkka, Müslümanlığa ziyan yetkizitkan nurgun işler mesela. Vədisiki tumaslık, yalgın aytiş, aldamçılık, çekimçilik, fitnexo'rlik, g'iybat deganga o'xshash ma ishlar faqat yomon ko'rolmaydigan bo'lib qolganda hamda bu odatdagi bir ishlar. Ammo halbuki haliqi biz sanagan cho'ng gunohlardan cho'ng gunoh. Ama biz çoğunu kichik, kichigini cho'ng sanaydigan bo'lib ketgan. O'ydaqilikqa eng xatarli gunohlarni oddiy sanaydigan bo'lib qolganlikda hamda
Şuna bununla dikkat kılış gerek. Bunu düşünüş gerek hem de. İnsanlarınki bir adam günah kıldı mesela, günah kılıp hiç kimge demey Allah Taala tövbe kılgan bolsa, Allah Taala onu kechirib atadi. Agar o o'zining günah kılganligini faxrlanib, men falon bunda qildim, anda qildim, bunda qildim desa, Allah Taala onu kechirmaydi. Allahning achchig'i keladi. Ben yögep tursam da echib atadi. Uningdan boshqa halqidek üzü bilen tugab qalgan gunohi bor mesela. Üzü ziyon yetkazdi bo'ldi, boshqalar ziyon yetkazmaydi. Endi buniki Allah Taala adil, onu atadi, tövbe qilib, tövbesiz yoki tövbe bilen Allah onu kechirdi. Ama başqalarga ziyon yetkazgan gunohi bor shunda. Chekimchilik, yolg'onchilik, va'dasiga vafo qilmaslik degan usul. Masalan, bir odamni saqlatib qolib, men soat 5da kelay deb qolib, soat 6da kelsa, 1 soat odam saqlab tursa, 1 soatlik vaqt ömrü bekorga ketgan bo'ldi. Bu o'g'irlik emasmi? Kishilarning mol mulkini o'g'irlab olgan kishini o'g'ri deydi. Vaqtini o'g'irlab olgan odamni hech kim o'g'ri demaydi. Malni tapqili oldu yoki qaytirib oldi. Ammo ketganni tapqili olmay, pulga setib olgan, qaytirib olmaydi. Ammo o yomon amaliyat. Ammo buni hech kim yomon ko'rmaydi. Bu shunday bir jamiyatda yashayapmiz. Alloh hammamizni isloh qilsin. Hurmatli qarindoshlar, bugungi darsimiz bu yerda oxirlashdi. Yana bir hafta sizlar bilan uchrashishlik. Hammanglarni Allohga topshirdim. Aman bo'linglar. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.